Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Endi esa e'tiborlaringizga Sohibqironim deb nomlangan she'rimni havola etaman. Hayqirib daryoday, dengizday oqqan, qo'rquv bilmay o'limga ham tek boqqan, janggohlarda g'alaba bongini qoqqan, yurt ishqida yongan sohibqironim, ozodligin millatini intizor kutgan, huzurini halovatini unutgan, dunyoning yarmini ilkida tutgan, yurt ishqida yongan sohibqironim, maslakdoshi bo'lgan mohir me'morlar, qurgan inshootlar, ulkan minorlar, barpo etib bog'lar, ekkan chinorlar, yurt ishqida yongan sohibqironim, har qanday dam ilm ahlini qo'llagan, qo'rg'on bo'lib ezgu ishga yo'llagan, vatan qurdi har go'shasi gullagan, yurt ishqida yongan sohibqironim, bor ayladi millatining yo'g'ini, mash'al qilib yoqdi o'chgan cho'g'ini, mulki Turon turkning oliy bo'g'ini, yurt ishqida yongan sohibqironim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.